Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Million yillar avval yer sayyoramiz eng xavfli joy edi. U yerda katta-katta dinozavrlar va bahaybat ko'p oyoqli mavjudotlar ko'chma hayot kechirishgan. Agar hozirgi hayotimizdagi odamlar o'sha hayotda yashashganda, ular shu mavjudotlar orasida kichkinagina chumoliday ko'rinar edilar. Ular qanchalik katta bo'lgan ekanligini sizlarga eslatish uchun bir nechta bahaybat mavjudotlarning rasmini to'plab qo'ydik. Birinchi Pelargonis sandersa. Avvalgi eng katta uchraydigan qush. Uning qanotining uzunligi 6-7 metrgacha yetib boradi. Bu esa hozirgi paytimizdagi eng katta qushning 2 barobar kattaligidan dalolatdir. Birinchi bor ushbu qush Janubiy Karolina Charleston shahrining oldida 1983-yilda topilgan. Ikkinchi Argentavis. Pelargonis sandersning qushi topilishidan avval eng katta qirilib ketgan qush Argentavis hisoblangan. Uning qanotining uzunligi 5-6 metr bo'lgan edi. Bu qushning qoldiqlari g'arbiy shimoldagi Argentinaning markazida topilgan edi. 3-chi Pelargonis chilensis. Pelargonis chilensis 5-10 million yillar avval yashagan. U zamonaviy Chili chegaralaridagi okeanlar va tog'lar ustida uchib yurgan. Uning qanotining uzunligi taxminan 5 metr. Ushbu qushning yagona nusxasi Atakama cho'lining El Morro tog' oldida topilgan. 4-chi Terratonis. Terratonis bahaybat Shimoliy Amerikadagi yirtqich qushi bo'lgan. Uning qanot qoqqandagi uzunligi 3,5 metr bo'lib, balandligi 75 santimetr edi. Taxminan yuzlab Terratonislar Kaliforniya, Oregon, Arizona, Florida va Janubiy Nevada'da topilgan edi. Ular quyondek hajmdagi turli xil jonzotlarni ovlagan. 5-chi Xasta burguti. Xasta burguti qanot qoqqanda uzunligi 2,5-3 metr bo'lgan yagona yirtqich bahaybat qushlaridan biri bo'lgan. Uning vazni va balandligi bundan oldingi parrandalar safiga kiruvchilar yirtqich qushlaridan ancha kattaroq bo'lgan. Xasta burguti janubiy tomonlarda Yangi Zelandiyada yashagan va butkul qirilib ketgani taxminan 1400-yillarda bizning erada sodir bo'lgan. 6-chi Kelenken. Ushbu yirtqich qushlar orasidagi uchmaydigan bahaybat qush bo'lgan. U taxminan 15 million yillar avval Argentinada yashagan. Kelenken qushlar uchun juda ham katta bo'lgan bosh suyagiga ega bo'lgan. Uning uzunligi 72 santimetr. Uning tumshug'ining uzunligi 46 santimetr, bo'yi esa 2,5 metr bo'lgan. 7-chi Brontornis. Yana bir yirtqich qushlarning uchramaydiganlar safiga kiruvchi qush. U Patagoniya atroflarida yashagan. Uning vazni taxminan hisoblab ko'rganda 350-400 kilogrammgacha yetib borgan, bo'yi esa 2,80 santimetr. Brontornning vazniga qaraganda u haqiqatdan yirtqich qush bo'lgan. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.